Assalomu alaykum hammaga. Kanalimizga xush kelibsizlar. Sizlarni yana kanalim orqali g'oyibona ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Bugun rossa oddiy usulda chakchak shirinligini tayyorlab ko'rsatmoqchiman. Yana ham boshqacharoq, yana ham oddiyroq usulida tayyorlab ko'rsataman. Birinchi bo'lib 200 ml sut qo'shamiz. Yarim choy qoshig'ida tuz, bir dona tuxum, bir choy qoshig'ida razriqli til solib, yaxshilab aralashtiramiz. Albatta tayyorlab ko'rishlarni maslahat beraman. Mana shu retseptimni juda ham oddiy tayyorlanadi, tezdagina pishadi va masalalari ham hamma uyda topiladi degan umiddaman. Juda ham oddiy masalalardan foydalandim. 150 g'da un solib, yaxshilab aralashtiramiz. Unli joylari, qumoq-qumoq joylari qolmasin. 15 daqiqaga ustini yopib, xona haroratiga qo'yib qo'yamiz. Ozginagina xamirimiz tinishi kerak. Buni orasida siropini tayyorlab olamiz. Sirop uchun 150 gram shakar, 70 ml suv qo'yamiz. Oddiy muzday suv qo'ydim. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Va gazga qo'yganimizdan keyin 10-15 daqiqa davomida pastroq olovda qaynatamiz. Olovimiz baland bo'lmasin, suvlari tugab, tezda yo'qolib ketadi. Shuning uchun past olovda qaynatinglar. Ozgina quyuqlashadi va ranglari ham sarg'ayganidan keyin siropimizni olib sovutishga qo'yamiz. Hamramiz xuddi shunaqa me'yorga keladi. Mana ko'rsatib o'tyapman qanaqa holatda bo'lishligini. Endi tovamizga yog' qo'yamiz. Yog'imiz juda ham baland olovda qizib turish kerak. Uylarda xuddi menikiday mana shunaqa suzg'ichlar bo'lsa, shundan foydalansanglar yana ham oson bo'ladi. Yana bitta yo'li bor, agar bunaqa suzg'ichlar bo'lmasa, mishok qopchalar bo'ladi, pishiruv uchun foydalaniladigan paketchalar bo'ladi. Paketchamizni uchini kesib olib, xamirni qo'yib, xuddi shunday tomizib, xamirlarni tomizib chiqamiz. Unda ham yana ham chiroyli bo'lib chiqadi, yumaloq-yumaloq bo'lib. Bunaqa suzg'ichim yo'q deb o'ylanib o'tirmasligingiz uchun qopchadan ham foydalanishingiz mumkin degan maqsadda yana bitta variantini aytib o'tdim. Qizartirib yaxshilab qovurib oldik. Siropimizni sovigan siropni quyib olamiz. Siropimiz issiq bo'lmasin. Yaxshigina sovigan bo'lishi kerak. Endi yaxshilab aralashtirib olamiz. Tabga qarab yong'oq, mayiz qo'shsak ham bo'ladi ichlariga. Juda ham oson tayyorlanadigan, mazali, og'zingizda eriydigan chakchakni yana bir oson turini tayyorlab ko'rsatdim. Videoyim yoqqan bo'lsa, bir dona like bosib, kanalimga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Keyingi videolarimda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qilinglar, omon bo'linglar.